Ovozliq asar. Ko'zimdan oqqizgan 3 tomchi yosh. Qadrligim, bilaman deysan. Lekin sana bo'lgan suygimni hech bilay demidim. Hayotim bo'laman deysan-u. Hayotimizda uchirgan kichkina sinoqlarga bardosh qilib beramayapsan. Qo'limni ching tut dedim. Tutdim. Qancha ching tutgan sari sen qo'llarim orasidan tortib olmoqchi bo'layapsan. Bilib turibman. Menga bo'lgan muhabbating bara-bara so'vyotdi. Sevgi yo'lidan iborat bu uzun safarda amdilikda sapdan tushmak bo'lib tayyorlanyapsan. Men yana nimaday? Faqat deyalaydiganim taqdir shu o'xshaydi. Doim ozg'ina ishlar sababidan meningdan ranjiysan. Agar men shunda qilib qo'ygudek bo'lsam, sen asli shunday ekansan deb meni ta'tir qiynaysan. Qani aytqan, sendeki shu nozik ko'ngil ajiba menda yo'qmi? Albatta bor. Lekin sen buni e'tirof qilishni xohlamadan xolos. Odam yo'q. Yiroq joylarga berib, yig'lig'im, varqirvog'im keladi. Biroq ko'zlarimdan ozroqmi yosh chiqmaslikdan ansirayman. Yuraklarim laxta. Sana neymanchi bola qilib ketaman, ha? Sen zodi kim eding? Degim keladi-yu, yanada ig'iz ocholmayman. Chunki men seni haqiqiy yaxshi ko'raman. Mana bugun ikkimizning yurayotganiga 3 yil bo'lgan kun. Endi ichilayotgan shu muhabbat gullarimizdan qandoqlachi shuncha tezlik g'azan bo'lganligini o'zimni bilmayman. Sening meningdan xeyli burunli ko'nglim sovishga boshlagan ekan. Uni men bilmay yuribdiman, toki shu kechagacha. Esingdami gulim? Bugun ikkimizning yurayotganiga to'p-to'g'ri 3 yil bo'lgan kun edi. Bugun men to'liq xushal. Bu xushal minutlarni sening bilan o'tkazish uchun yanada uchdim. Yo'lda ketib etib, yo'l bo'yidagi bir gul do'konidan sana atab bir oppoq atirgul oldim. Men sening oq atirgulga amiriqligingni bilardim. Qalbimda cheksiz bir xushallik. Uyingga keldim. Afsus, sen uyda yo'q eding. Telefoningni etik edi. Seni kelib qolar deb sirtdagi telefon bo'tkisida seni saqlab turdim. Sirt bir xil so'g'uq edi. Vaqt o'tib ketdi. 1 soat, 2 soat, 3 soatmi vaqt o'tib ketdi. Sen hech bir kilar emas eding. Badallarim, putlarim tortishib og'riydi. Biroq bu og'riqlar men uchun hech gap emas edi. To'satdan eshik oldiga Isil mashinadan biri kelib to'xtadi. İçidən çalımastga o'xshash bir qizni bir yo'lab tushdi. Ko'zimga ishonmayli qilib o'tdi. Qizni yo'lashtirib uyga akirib ketdi. Bu qiz dal sen eding. Men turgan yerimda qoqqan qo'ziqdagila turib qoldim. Chunki ko'z oldimdagi bu manzardan qalbim to'xtab qolib edi. Mushtlarim ixtiyorsiz to'kildi. Qo'limdan sirg'ayotgan qip-qizil qon asta oq atirgul barglarini o'z rangiga og'at edi. Bu yerdan qanday ketib qolganligimni bilmayman. Atrofimdagi ovozlar qulog'imga kiribmi qo'ymaydi. Butun asxiyolim o'zimni o'ylab baxmagan, ko'rishni asla xohlamaydigan boyqa ko'rinishda edi. O'zimning qachonlardandir burun bolalar bilan o'ltirdigan shu qovoq oldiga kelib qolganligimni sezmayla qoldim. İlgiri sen bana. Haraq ishgan, tamak chekkan bolalarga men bekli o'ch. Sizmi unda qilmoqchimi? Degan nasihatlaringdan keyin men bu yerdan yiroqlashgan edim. Endilikda yana sening sababingdan bu yerga qaytib kirmak bo'lib turibman. Xo'jayin, 2 botol qaraq. O'zim yolg'iz bir ustalga kelib o'ltirdim. Oldimda turgan haraqni ko'tirib ichdim. Boshlarim og'riydi. Kanaylarım bir xil etişatdi. Seni qancha aslamay degancha ko'z oldimda sening kulib turgan shu simoying. Ko'zlarimdan ixtiyorsiz tomchilagan bir tomchi yosh mag'zimni bo'ylab yerga tushdi. Bilamsan jinim, mening bu sen uchun
oqquzgan tunji bir tomchi yeshim edi. Yo'q. Bu sana emas, balki o'zimga, suygimning, g'ururimning dafsanda bo'layotganlik uchun eqiyotgan ko'z yeshi. Uyga berishmi xo'sh yoqmay, yaqin atrofdan yotoq ochdim. O'zimni karvatga tashlagan holda taysiz xayollar ilkida yotmoqda edim. Badanlarim ixtiyorsiz titrab ketayotgan edi. Bir xil azob ichida titraydi. O'zimning qachonlardan uxlab qolganligimni tuymay qopdim. Qanchalik uxlaganligimni o'zimni bilmayman. Telefonimning sayrashidan eg'ir beshimni ko'tarib, uningga qaradim. Ekranda sening rasming yenib turibdi. Telefonni besib etib yana yotdim. Bir oz yotgandan keyin ko'zimni ochib soatga qaradim. Soat allaqachon 10 ni ko'rsatib turibdi. Qo'limga telefonni ilib, boshliqimga telefon urdi va og'rib qolganligimni aytib, bir necha kun ruxsat so'rdi. Boshliqim boshqa so'z qilmadi. To'risga qargan holda xiyol qilib yotmoqdaman. Telefonimga kelgan bir parcha uchur meni xiyollar dengizidan qaytarib keldi. Uchurga qaradim. Uchurda Biz ko'rishaylik. Sizga deydigan gapim bor. deb yiziqliq turadi. Qani ko'rishamiz. Nima gaping bor de? Deganimcha o'rnimdan turdim. Muzdek suvda yuzimni yuyib, ozroq saygandek bo'ldi. Sirtqa chiqib, sana telefon qildim. Tinchlikmi? Tinchlik. Ovozim bir xil qo'pol edi. Qani ayta, nada ko'rishimiz? Koni joyda bo'lsin. Tezroq bo'ling. Tez bo'lamiz. Men qasdan oldirmay bir soatdan keyin ondan bordim. Sen sovuqdan titrab turading. Qo'lingda qandaqdir bir sumka turadi. Yeningga bordim. Tezda menbak oldirash. Sen burunqidek umchib qo'yib. Ma'qul. Avval men bilan bir yerga bering. Sen shundaq deganingcha qo'limdan yedilmoqchi bo'lib eding, ammo men qo'lingni silkib etdim. Sen meni azaldan ko'rib boqmagan bir xil nazarda qarab turading. Na o, tezroq mangayli. Sen ortiq so'z qilmay, oldimga tushib maqding. Biz yo'lga chiqqandan keyin taksidan birni to'sib, sen degan yerga qarab maqdiq. Taxminan 20 soatlarcha mang'andan keyin bir yordamlikqa keldik. Bu yer shahardan xeyli yiroq bo'lib, bu yerdan shaharning ichki qurilmasini aniq ko'gil bo'ladi. Kelarki qitam mush kunni seni shaharga to'liq ko'ralaydigan yerga boshlab boraman. Sening bilan go'zal minutlarni birga o'tkazaman jinim. deb aytgan shu so'zim yodimga keldi. Bo'g'zimga ochiq bir narsa qoplashdi. Sen qorning ustiga bir narsani yeyib o'ltiratding. Sen menga kulimsirab, Qani o'ltiring. Bilamsiz, siz menga o'tganda sana shaharni to'liq ko'ralaydigan yerni ko'rsataman deganingizda men bu joyni izlashga boshlagan edim. Qalbimda illiq bir sezim paydo bo'ldi. Biroq sen zodi menga nima demoqchi? Bu yerga kelib sakramoqchimi ya? Sana shundoq dedimda, sening so'zingni uzib qo'ydim. Yuragim yig'layotdi. Asli sana bunda qilmasligim kerak edi. Meni kechir. Asli o kuni yeniga bormsam, ko'rmasam bo'pti ekan. Bir kuni yenimga kelib, bu gaplarni o'zing deytang emasmi? Hay aqlsizlik. O'zimni bosamay qilyapman. Ko'z yoshlarim to'kilishga tayyor turmoqda. Lekin o'zimni qattiq besib olib boraman. Sizdan faqat bir savol so'ray. Siz meni yaxshi ko'ramsiz? Bu savolingga qanday javob berishni bilmay turib ketayotgan edi. Seni qandoqmi yaxshi ko'rmay? Sen uchun zarur bo'lsa, jonni berishga men tayyor edim. Lekin sen ko'zimdan tomchilagan bir tomchi yosh nag'zimga kelib to'xtadi. Sen uni yumran qo'llaring bilan surtding. Men endi boshqa inkos qaytarolmadim. Sen asla yanimga kelib, lavlarimni bosding. Butun vujudimda bir xil illiq sezim eqib o'tdi. Sen meni asla ittirding. Sening ko'zlaring shu topda yosh edi. Maydamga beshimni qo'yib un silib yig'ladim. Men asla seni ittirib, kaynimga qarab qo'ymasdan ketib qoldim.
Uyga kirib, hech narsaga parvo qilmay, o'z xonamga kirib yotdim. Onamning chaqirishlari qulog'imga kirar emas edi. Shu uchrashishdan keyin seni bir haftaga qaytib ko'rmadim. Ko'nglimning bir yerlari tinchib qolgan bo'lsa-mu, yana bir yerlari o'zimni tushunib yetamaydigan bir xil tashvish meni beyarim qiladi. Ishxonadagi ishlar bilan aldirash tursam, seningdan telefon keldi. Besivatdan yana urdim. Oxiri bo'lmay telefonni oldim. "Voy, tinchmi? Siz Ekberjonmi?" Telefondan bir erning ovozi anglandi. "Shundaq, men sizga beradigan narsa bor edi. Bek muhim, bir yerda ko'rishaylik," dedi. Men ish o'rnimdan ancha yiroq bo'lmagan Qahraxonning ismini aytib berdim. Qo'limdagi ishlarni bir xizmatdashimga berib qo'yib, degan yerga bordim. Bir oz saqlagandan keyin o'tganni ko'rgan yiliqi mashinadan tushgan kirib keldi. Inovatga bo'lsa-mu bir qur salomlashgandan keyin paranglashdik. U menga uzoqqa qarab turgandan keyin hasratlik holda so'z boshladi. "Siz Gulchanning nemasi? Loyiqi? Yo'q, ilgirga loyiqi." U menga bir xil so'g'uq nazarda kulib qo'yib so'z boshladi. "Bu Gulchanning sizga berib qo'yishni havola qilgan narsasi. Siz uning zodi nemasi?" Qo'limga barmoq diskini olg'ach shundoq so'rdi. "Bu diskida hammasi bor. Avval ko'rib, ondan so'rasingizmi kechikmaysiz." U shundoq deginicha ketib qoldi. U barmoq diskida zodi nimalar bor? Beliq Gulshanning zodi nemasidir?